Abdukerim abimizning uzun yillik izlanishlarning mahsuli bo'lgan Seyit Nochi dastandan izinde. Qani hozirlangaysizlar. Rahmat. Seyit Nochi milodi 1890-yillar atrofida O'rta Osiyoga mashhur tarixiy shaharlardan biri bo'lgan Azizani Qashqarning To'man daryo bo'yida Ko'zchi Yorbeshi qo'ynida dunyoga kelgan. Keyin u yarkanlik mahir jambaz Hashim Gilovxo'yni o'ziga ustoz tutib, Shinxay inqilobining oldi keynida butun mamlakat bo'yicha Manchinga qarshi qurilgan Gilovxo'y tashkilotining Qashqardagi sho'basiga a'zo bo'lib kirdi. Va jonliq ish harakatlari bilan qarxo'r amaldorlar, tiriktob boylar va mushtumzo'r to'ri baglarning adbini berib, ularning ko'ziga mix bo'lib qadaldi. To'rt darvozaning ichi va teshidagi g'arib g'urva, yetim yesir va ezilgan xalq uni o'ziga oshni bildi. Uning nomi har tarafga tarilib Seyit Nochi, Seyit Gangung deb ataldi. Bisarxon! Qanisizlar? Ha, mana. Xapinmay achirgan ağaçga asli bo'pti-ku. Chavat terib kelib bir choy qaynatay. Bo'ldi, qapoq ustini ishlamag'ayli. Qaralishga berib olsa bo'lmaydi. Ha, ma'qul. Keslar o'tasizlar. Bugün bu yerda otni petib qoladi deb faqat o'ylamabdimi? Sizlardan boshqa odam bo'lgan bo'lsa, otni tortib hargiz chiqarammaydi. Safar deganda bunchalik peshkachilik bo'lib turdi. Aras. 5 gramlik suqonlarni so'salam ilib olgansizlar? Ha, ilib oldim. Sizlar 3 turpanda tug'ilgan. Qaynatam Kenjaxun taqchi 5 gramda tug'ilgan. Shunga 5 gram tuqqanlarjiq. Biz shaya ko'riblar, onam bilan enim Mahmatxonni ilib yo'qlab kelmasak sa'at turdi axsham. Ma'qul. Qo'saqlarımı açqandı, men xo'jindan azroq non bilan talqon etgilay. Bo'ldi. Birdam aramayl olib buni o'rniga ma'miz. Choyni bir dangu tushgan ishamiz, ha? Ma'qul. Sizlar odatda bak xushxuy odamdilar. Lekin bugun atgandan beri toza kayfiyatlari yaxshi emasdek ko'rdim. Mijozlar yo'qmi nima? Ha, yo'qay bir hafta tamamda mana. Ammo mendan ranjib qoldimmi ya? Sizlar ortiq o'ylab ketibsizlar xotin. Kechidan sal tushunbizlik qopti. Shunga nemish qadar ko'nglimga bir g'ash kirib oldi. Qarisib qolgan o'xshamamdi. Qarisib qolganda qiladi. Tushimda tenim bilan beshim ayrim holatda tug'dik. Xudo o'zi aman qilsin. Bir asayil uchursa, sadiq berasat bo'pti-ku. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Salomatlikdan turiblar. Sizlar. Alaykum assalom. Voy. Bu Keljazirga o'zlari yolg'iz chiqib qoldi bu. Uyim o'sha tarafda. Tuzchilik bilan jahondochilik qilaman. Tuz ko'lig'ida chiqib edim. Yiroqdan qaranglarni ko'rib, salomlashib o'tay deb kelishyapman. Rahmat. Xo'sh. Sapringlar qayoqqa ballarim? Turpandan Qashqarga ketib o'tamiz. Bir tijorat bilanmi yoki? Yo'qay. Bir necha yildan beri Rus ellarda sayli sayat o'tdim. Xo'sh. Undan keyin Turpanda bir mezgil turib qoldim. Ondan to'y qildim. Shunga jahonning aldirashligini tashlab, Qashqardagi onamni, enim Mahmatxonni, ham al-og'ini do'st birodarlarimni yo'qlagach, yurtim Qashqarga ketib o'taman. Qo'yim qutlug' safarga otilibsizlar bolalarım. Hoy. Shunda qarasam, chehringizdan nur, bo'y bastingizdan palvonlarga salobatni ko'ryapman. Ism sharfingiz nima ekan? Ismim Sitaxun. Sitaxun. Qashqarlik Sitaxun. Mening ko'z oldimdagi bu yigit yavaşta ani tapmay, yamonning paylidan yanmay, xalqning qayoshi bo'lgan, davrimizga mashhur, yigoni palvon
Sitgangung emas to. Ha, yaqa, sal aşırı betle. İş qilib xatolaşmagandim ha? To'g'ri topdilar bova. Yo'ldoshim darsini gapini qilayotgan Sitgangung bo'ldi. Xotin, Barakallah. Barakallah oğlum. Xudo ömürlerini ziyade qilsin. Nam şereflerini köp anlaqaldım. Bugün öz gözüm bilan görüşküm yasar bo'pti men. Ha yuringlar. Ha uyim yiroq emas. Sildek bir palvonning qadimiyatga bu joyni ulug'lab, bir qo'yning kallasini kesay. Yuringlar bola. rahmat bova. Biz ixtiyoran mangan bo'lsak. Qizim, bir Rahmat bova. Bo'lsa ko'ngillarni qo'bliqsa bo'ladi. Yanımda Üçturpan ambulının Qashqa tetigizib bergan jiddiy bir ma'lumoti bo'lg'achqa, ko'p ayol bo'lsam hukumat ishiga ta'sir etkazgan bo'lib qolaman. bir Uning ustiga yo'lda u maktubni yo'qitib qo'yib, ko'p hayol bo'lib ketdik. Yana kelib, ot ketib kelib, ko'p jafo tortib ketdik bova. Yaxshi ko'ngillari bizga tegil bo'ldi. Alloh nasib qilsa, yana bir qadamliq safarimizni ko'rishamiz bova. Rahmat. at betib qoldi, maktub yetib ketdi dedilar. Balam, bu ko'nglimdan bir gumon kechdi. Nima gumon? Xalq silni yaxshi ko'radi. Lekin ambal hujamlarning silni yaxshi ko'rib ketishiga toza ishonmayman. Uning ustiga maktubning yo'qolib ketishi bir bishoratmi qandaq? Bunda odamni qo'rqatma silchu bova. Uning ustiga bu odam kechirin bir yomon tush ko'rib qoldim deb ko'nglimni g'ash qilib qo'ydi. İşkınla artık gumanını kütbarısla. Ben Üçturpan ambuli bilen Kur'an tutup el ağını olan dostlardı olumuz. Sizlerin bu gumanınla yaşlar kılan töhmetin başka nersi emez. Balam, adamning ichida adam bor. Boshqalarga ziyoda ishinib ketish insonni mag'lubiyatga boshlaydi. Men sizlardan ansirab, sizlarga yaxshi bo'lsin deb shundoq da'vatimga balam. Demesim o ambaldarın alırdı vay diyen bilen kaynalardan sizga adovat yüремdiki deb o'ylayman. Chunki sizlar ne chiqdim ambaldarlar chiqqan apiyinxona, qimorxonlarni urib chiqib, ularning sizlarni tutqul kelgan chiriklarning adabini berib, tasqaldilar cho'ng xapiliq derg'ili. Balam, maktubning mazmunidan xabardormisiz? Mektupta benim Üçturpan'daki meşgalılık vazifemni Qashqaga ötkeptimiz. Onundan başka yana hükümet işine dair muhim mezmunlar varmış. Ambaq hujamlarning tili bilan dili birdek bo'lmishchi. Şan şöhret, mal dünya tepilidi. Vicdan azabı insanni qiynaydi o balam. Sizler tekçi gumanlı otamdılar. Balam, en yaxshi maktubni echib qarab baqqanlar tuzuk. Navodi maktubda xalqqa ziyon selish to'g'riliq bir animil yozilgan bo'lsa, oq ko'ngil xalqning vaboli qammamdilar o'g'lim. Amanetki hıyanet namert işidir. Falaketinin amırgı kokkan kişidir. Hayatımda namertlik kıgan emesmen. Canlı altın kümüşke satkan emesmen. Kelse ecel navada canlı aladır. Sula kitip asıda taşla kaladır. Kaşkarımda yaren köp, yalnız emesmen. Kim kısa yamallık, Adem demesmen. Estağfurullah. Balam. Boptu. Niyetiniz mertlik, sadakat bilen. Amin. Sizge ak yol bo'lsin. Xeyim xatar, yaman söz, qari kunlar sizlardan yiroq tursin balam. Allohu akbar. Rahmat. Sizlama aman bosla baba. Aman bo'lsinlar balam. Sitaxon.
Seyitay janoblarga ma'lum bo'lg'ay. So'zlar. Quloq. Seyitay janoblarga ma'lum bo'lg'ayki, Qashqar yigitlarining novchilardan biri bo'lgan Sidkongong o'zlariga 3 turpan ambulining maktubini ilib kelibdi janoblari. Nemachi maqtab ketsin ha? Ishkillarning ko'ngillar bir xil yaqin bo'lgandan keyin hayajonlanib qopti-da. Apoqaylar. Anglasam o bu shaharga akşam yetib ketdi ekan-ku. To'g'ri. Akşam yetib kelgan ras. Akşam kelib, apsi bilan bir kecha mungdishibdimish. Undan keyin etka, o'rdaldek ko'z javish qatorliq joylarda do'stlar bilan paranglashibdimish. Lekin ularning nimada paranglashganligi to'g'riliq aniq ma'lumot yo'q. Deganlarim hammasi ras. Lekin kayniga odam sen qo'ydim. Bizi qana sirni saqlab turyapti. Chaqir. Quloq. Launch kirgay! Assalomu alaykum. Seyitay brother. Vale. Oy! Oy Gangung brother. Qanday? Yaxshi bo'ldingmi? Yaxshi. Oy, seni ko'rib bakli xo'sh oldum, jonjigar do'stim. O'zimcha yaxshi turibotgansan. Yaxshi. Nihoyat yaxshi. Haras. O'g'lisam, Ishturpanda chirikdagi mashqovul bo'lsan. Ishturpan qori shaharlarda aslarning adibini beribsan. Anlab senden nait hoş oldum. Gangung brother. Yanımda Ishturpan ambuldan sana ismegen ciddiyim. Mektubu vardı. Şunu sana verip koşum havalkı. Oy Gangung brother. Köp riyazet çıksa. Baldı tekerlip konma. Sen bile mi özledim tutsa? Kilişinde hayat tapkan bolsam aldığın üzemde çıkmam tem. Baldı. Kene. Nemi hoş haberler bakın. Bir okup bakay ya. Qaraganda sen aldıraş yok şeyse. Ben mangaç duray. Ki yana bir görüşen. Vay Allah Gangung brother. Sen nimelerni hep geldin ha. Bu nimi kegülük bu. Jutturemezsen donmandı. Köydüremezsen donmandı. Hey. Brother. Sana bir eşo mu landı? Hey. Ölümnamen ey dostum. Sen üzüm elip kelsen. Menin hoş yüreğimge nadamet selip ketsen. Xat bilen menin bilsen köksümge pişak battı. Kanda kılımız Gangung ecetli beşim kattı. Hey. Ben sana idim amrak. Öldüreysini kandak. Öldürmeyi desem Gangung. Hanның yarlığı şunda. Ey ambal, hükümdar sen. Tanlıkta turup kanma. Hanның aldıda asi. Günahka bulup kanma. Şeriklerge etler hal. Mıltıqıga oksasın. Muyduğuzuga çıkıp. Hayalsız cinim asın. Gangung brother'ım. Sen Üzan'ın ölümnameni etkersen. Bunda turuluk nimancık hatırcam cevap versene. Sen nimi degen ah gümül, nimi degen sadda. Hey! Cinayetin ne biken? Vay tan Gangung brother vay tan. Gel abi katlaştı demdi. Halkın yüzüge maylı kılıp aldı demdi. İş kılıp ölümnameni geldik enik turup da brother. Gangung brother, bu işimiz obdan oynayışaylı. Obdan oynayışaylı.
Qaravlarni ko'paytinglar. Qattiq talab qilsin. Allah. Hey, makagülükne. Yaşımda külle düşken başımda Erzimliye bayan eyle Yar dost adaşımda Erzimliye bayan eyle Yar dost adaşımda Na ehlele şu kemde İşçi adap halımda Töhmet dokup üstümde Erz kıptadarında Töhmet dokup üstümde Erz kıptadarında Sitaqın aka, hoş qila. Hoş. Sirtdagi do'stlarimiz sizga kelgan bu kelishmaslikdan xabar topib sizga o'q otadigan chiriklarni setib olibdi. O'sha xabarni sizga yetkazib qo'yishimni topilgan edi. Nima uchun? Vaqt kelganda chiriklar sizning o'lmaydigan yeringizga otadi ekan. Siz o'lgan bo'lib yetib oldi ekansiz. Undan keyin biz sizni qochirib o'tamiz. Qochirib o'tamiz? Shuna. Kaçırıp ötümüz. Keçip geçsiz. Meni Sidnochi ölümden korkup keçip doğduğu ata koymakçı mı? Dostlarımın koğunu tigil oldu. Eğer benim dostlarım benim ölmeydiğin yerimde atılan çiriklerini yalıvagan bolsa ben şu çiriklerini seti olay. Ulan benim del unutulan del cayı olsun. Sitaqın aka. Bizga artık vaqt yo'q Sitaqın aka. Vay Kangong birader! Vay canjigar do'stim! O'limga vaqt qolmadi. Voy sen Kangong biraderim! Asla ma kelishmaslikni. Kangong birader, men ko'p o'ylashdim. Asla men seni qochirib o'tay degandim. Faqat amal bo'lmadi. Xalning oldida gunohkor bo'lib qolma. Emisi menden hergiz rencime canım dostum. Etmem. Hoş aman bol Kaşgarlık. Cancigerler tukallah. Bugün cüme kulak sal. Söz kadrini ufkalla. Uruk tukkan cemaat. Bolunla mendin razı. Meşergat kürşemiz. Doğanda Huda kazi. Sitaqın ölüp ketdi. Tuproqqa kirib ketdi. Bu olam musibatdan yurakka xun to'lib ketdi. Sitaqın Seyit Kangong jinidan judo bo'ldi. Azizona Qashqarning shunqori ado bo'ldi.